Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi sana 15 oktyabr 2025-yil. Andijon mebel savdo markazidan sizlarga to'g'ridan to'g'ri ushbu videomizni taqdim etmoqdamiz. Hop, bu ko'rib turgan high-tech fasonimiz. Bugun ishlarimiz hammasi скидка da, arzonlashtirilgan holatda sizlarga taqdim etyapmiz. Bu ishlarimizni razmerlari 4.30 ga 2.30 bo'ladi va 3 ta katta pufigi bo'ladi. Stoli ham bor. Mana bu rangda, mana расцветка lari har xili bor. Stollari bilan, stolsiz holatda so'raganlar uchun arzonlashtirilgan holatda qilib beramiz. Xudo xohlasa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Xo'p, bu ishlarimizni 5 million 200 mingdan stoli bilan, 4,5 milliondan stolsiz holatida O'zbekistonni barcha shahriga chiqarib beramiz. Bizda доставка lar отдельный, доставка pulini biz ishni ichiga tiqmaymiz. Shuni aytib qo'yay. Andijon shahri, Andijon viloyatini o'ziga доставка lar ichida qilib beramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib buyurtma berishinglar mumkin. Keyingi ishlarimizni ham ko'rsataman. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu fasonimiz ham razmerlari katta kichigi bor bularda ham. Bunimizni razmeri 3.30 ga 2.30 bo'ladi. Ikkita pufigi bo'ladi va bularimizni shu narsalarni отдельно ko'rsatib o'taman. Mana bu yonlari ham yong'oq materialidan yasalgan, oyoqlari полный ramka qilib yong'oqdan berilgan, yong'oq materiali ishlatilgan. Materiallari ham arzon material emas, qimmat yangi chiqqan materiallardan qilingan. Stollari ham o'ziga yarashtiruvchi bejirim, необычный qilib yasalgan. Xo'p, bunimizni ham 4.30 ga 2.30 razmeri bor. Kichikroq razmer so'raganlarga 3.30 ga 2.30 ushbu ko'rinishdagi yangi modelimiz. Xo'p, bularimizni narxiga kelib o'tsak, bularimizni 7 milliondan O'zbekistonni barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Va bu yerda boshqa расцветка lari ham bor. O'zingizga, didingizga yoqqanini, ma'qul kelganini bemalol buyurtma qilishinglar mumkin. Raqamlarni qoldiramiz pastda albatta. 94lik 955 15 51 raqamlariga bemalol murojaat qilib buyurtma berishinglar mumkin. Va mana bu seriy ko'rinishdagi расцветка larimiz ham bor.